Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar. Bugungi videolarimizda uzum sohasidagi ma'lumotlarni sizlarga berishga harakat qilamiz. Ya'ni hozirgi kunda uzumlarimiz gullashdan to'xtadi, ya'ni hosilini ko'rsatdi. Mana shunday paytda ikkinchi xomtaylarimiz boshlanadi. Mana shu ikkinchi xomtayni qanday to'g'ri bajarish kerak, shular haqida ma'lumot beramiz. Hamda oldingi videolarimizda yashil payvand qilishni ko'rsatgan edik. Mana shu payvandlangan uzumlarimiz qanday ko'karganligini ham sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Bergan ma'lumotlarimiz albatta sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta o'sha like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Mana aziz obunachilar, hozirgi kunda uzumlarimiz nihoyatda bir chiroyli holatida guldan tushib, ya'ni o'sha g'orasini ko'rsatib qoldi. Ya'ni mevalari chiroyli bo'lib ko'rinib qoldi. Hozirgi kunda mana ikkinchi xomtay jarayoni bo'lyapti. Bu ikkinchi xomtayda asosan nimalarga e'tibor qaratish kerak? Shular haqida sizlarga aytib o'tamiz. Ikkinchi xomtagimizda ko'rib turganingizdek, mana bundek uzumlarimizni, ya'ni bir-birini ustiga chiqib ketgan, bir-biriga xalaqit qiladigan joylarini alohida ajratib, mana shu xomkaltagimizni baylash jarayoni bo'ladi. Mana shu mana bir-biriga tegib turibdi. Shular narsadan e'tibor qilasiz. Keyin mana bunday mana pastga qarab osilib qolgan qora baklar bor. Bu qora baklar albatta olib tashlanadi. Bu uzumlarimizga albatta xalaqit qiladigan baklarimizdan. Mana ozgina tomosha qilib turasizlar, o'sha xomtaydi qilib ko'rsatib beraman. Mana shu joyimizni qanday ochilganini, chiroyli holatda bo'lganini o'zlaringiz guvohi bo'lasizlar. Albatta ozgina havo aylanishi uchun ham, sal havo yurishi uchun ham shuni e'tibor qaratasizlar. Qanday bo'lishligini. Bu katta bak bo'lishidan qat'iy nazar, mayda bak bo'ladimi, kichkina katta bak bo'ladimi, uzumlarimizga tegmaydigan holatda bo'lishi kerak. Ya'ni bu yerda mayda shoxchalarni ham olishimiz mumkin, mayda bakini ham olishimiz mumkin, hamda katta-katta baklarni ham olishimiz mumkin. Mana bu yerda mana ko'rib tursiz, o'sha eski baklarimiz turibdi. Bu eski baklarni olib tashlasak, shu yerda mana havo aylanishi juda chiroyli bo'ladi. Mana bu ham mushit beribdi. Bu ham o'sha katta bak emas bu ham. Aslida uch tomonidan chiqqan bak. Navdamizni uchidan chiqqan bak. Buni olib tashladik. Mana bu yerda mana shoxcha turibdi. Bu ham qisilib turibdi. Bu ham xalaq beradigan shox. Buni olib tashlaymiz mana. Ko'rib turibsiz, mana uzumlarimiz holi-holi chiroyli holatda bo'ldi. Mana shundek tarzda ikkinchi xomtay bo'ladi. Mana hozir sizlarga uzoqlashmaymiz-da, mana shu joydan yana ko'rsatamiz. Mana bu yerda mana eski endi shu o'sha birinchi chiqqan baklarimizdan ko'prog'i turibdi. Bularni olib tashlaymiz. Mana shunday tiqilib qolgan baklarni tozalab. Mana bu yerda ham mana ko'rib turibsiz, kapalab qolgan, ya'ni havo aylanishi kam. Mana shunday holatda mana shunday o'sha katta baklarimizni olamiz. Mana bunday kichkina baklarimizni olamiz. Mana shu yerda mana katta baklarimiz ko'rinib turibdi. Ya'ni havo aylanish yo'lini to'sib qo'ygan. Ortiqcha quyosh tushadigan qilib xomtaga ham qilinmaydi. Ortiqcha quyosh tushadigan bo'lsa, uzum donlarimiz quyosh nurida qotib qolishi mumkin. Mana tepa tomondan ko'rsataman sizlarga. Hech qanday uzumdan pastida bak osilgan joyi yo'q. Mana shu ikkinchi xomtay. Mana xomtay bo'lmagan joylarni ko'rsataman sizlarga. Mana bundek baklarimiz osilgan, mana bunday mana kapalab turgan joylar bor. Mana shu joylarda ham chiroyli qilib ochilsa, uzumlarimiz mana chiroyli holatga keladi. Mana sizlarga yana hozir ko'rsatib o'taman. Mana mashhur joyimiz ikkinchi xomtay qilingani yo'q. Mana uzumlarimizni oralarida baklarimiz mushet berib turibdi. Xo'p, endi mana shu joyda ham mana shu bakimizni olamiz. Mana bu baklarimizni ostashimiz. Bu qatdan chiqishidan qat'iy nazar uzumga xalaqit beryapti. Ya'ni pastga qarab o'syaptimi? Uzumlarimizni o'sha baklardan xoli qilamiz. Mushet beradigan xo'p. Mana shu uzumimiz mana tepaga qarab qo'ygan. Ana shu bakdan qiynalgan, aziyat chekkan. Mana shu maytdan chiqqan bakimizni hozir olib tashladik.
Mana shu chiqqan bakimiz bu uzumimizni tepaga o'sishiga majbur qilib qo'ygan. Hozir mana buni olib tashladik. Mana shunday mana eski baklar bo'lmaydi-da. O'sha mana bunday zaharlangan bir xunuk baklar bo'lib qoladi. Ana shu baklarimizni ham olib tashlaymiz. Mana bu yerda ham mana shu shoxchamiz, mana ko'rib turgan bo'lsangiz, mana shu shox mana shu o'suv nuqtasi mana bu yerdan chiqyapti. Buni olib tashlaymiz. Uzumga qanchalik xalaqit qilib turgan shoximiz mana. Mana uzumlarimiz hali ochildi. Mana bu yerda ham mana shox bor. O'sha uzumdan keyingi chiqargan shox bor. Bu ham bizga kerak emas. Mana ancha ochilib, chiroyli bo'lib qoldi. Mana ko'rdingiz, haligi holatidan ko'ra ancha o'zgarish bo'ldi. Mana bu yerdagi eski baklarni olib tashlaymiz. Bu faqat uzum bor joyda emas. Uzumi yo'q joylarda ham xuddi shunday qilib mana bu yerlarimizda uzum yo'q bo'lsa-da, mana shu joylarimizda ham xuddi shunday qilib xomtak qilamiz. Ya'ni o'sha havo aylanishiga e'tibor qaratamiz. Havo qanchalik yaxshi aylansa, uzumlarimizga o'sha kasallanish, kasallik tushishi ancha suslashadi. Ya'ni o'sha havo aylangani sababi kasallik tushmasligi ham mumkin. Mana shu tepa tomondan ham eski baklardan ham olib tashladik. Bu mana shu katta-katta baklar ham tepada turibdi. Faqat mana shu joydan olib tashlayapman, tepada turibdi. Bu ham kattaligini hisobiga ancha quyosh nurini to'sadi. Mana ochildi bu joylarimiz. Mana bu yerda ham ko'rib turibsiz, mana bu kapalab turibdi. Lekin uzumga bu tomondan qaraganda uzumga xalaqit qilgani yo'q. Lekin shu joyda ham baklarini olamiz. Bizga o'sha havo aylanishiga mana bu yerda katta bakimiz bor. Mana undaqangi kichkina baklarni olib tashlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda ham mana bu uzumimiz xalaqit qilyapti. Mana shu bakimizdan aziyat chekyapti. O'zi ikkinchi shamollarda ancha to'kilib qoldi bu bak. O'zi kerak emas narsa bu, olib tashladik mana. Bu yerda mana yana xuddi shunday. Bu ham zaharlangan, shamolda aqabaqa shilinib zaharlangan baklarimizdan. Mana shunga o'xshagan qora baklarni olib tashlaymiz. E'tibor qilib turasizlar qanday xomtak bo'layotganiga. Mana ancha o'zgarish bo'ldi. Uzumlarimiz ya'ni o'sha tepa tomondan qaraganda ham ortiqcha baklarimiz xalaqit qilmaydigan, havo bemalol aynaladigan yon atroflaridan uzumlarimiz demak yaxshi holatda turibdi. Mana e'tibor qaratib turgan bo'lsangiz, mana shu nari tomonlarimiz ancha kapalab qolgan. Bu yerlarimizni mana xomtay qildik. Xomtay jarayoni ikkinchi xomtay xuddi shunday bo'ladi. İkinci xomtay jarayonida ham haligi birinchi xomtaydan ko'zdan qochgan novdalar bo'lishi mumkin, ya'ni yashil novdalar, hosili yo'q novdalar bo'lishi mumkin. Ularni ham olib tashlashga harakat qilasizlar. Keyin yana bir obunachilarimizdan bir narsa aytib o'tamiz. Mana shu novdamizda mana 2 dona hosil. Bu ham shu novdadan chiqyapti, bu ham shu novdadan chiqyapti. Buni uzumingizni tagidagi baquvvatligiga qarab, quvvatiga qarab qo'ygisiz bo'laveradi. Agar uzumingiz quvvati oz bo'lib, kaltak surishi sekin bo'ladigan bo'lsa, baklari sarg'ayib qolgan bo'ladigan bo'lsa, mana shu ikkita hosildan bittasini olib tashlashingiz mumkin. Mana shu birinchi chiqqan hosil, ya'ni pindik birinchi, bu ikkinchi pindikdan ketyapti mana. Mana birinchi ketyapti, bu ikkinchi. Mana shu birinchi pindikdan chiqqan kaltagimizni olib qo'gizib, bunisini olib tashlashimiz mumkin. Shunda mana shu qolgan uzumimiz o'sha siz aytgandek holatda pishib yetiladi. Endi bo'lmasam gapimizni uzoq cho'zmaymiz-da, o'sha ulangan uzumlarimizni yoniga borsak. Hurmatli obunachilar, oldingi safar sizlarga uzum ulaganimizni o'sha past tomondan ko'rsatgandik. Buni juda ko'p obunachilarimiz tepadan ham bo'laveradimi, faqat pastdan ulash kerakmi degan savollar juda ko'p bo'ldi. Yo'q, hamma joydan bo'laveradi. Faqat bu keyinchalikka o'zgarib qolishini inobatga olgan holda
iloji boricha pastroqdan ulaganingiz ma'qul. Keyinchalik o'sha polg'arma qilib pastdan olib o'tishingizga to'g'ri keladi. Hozir uzumimizni oldingi o'sha ulangan joyimizda sizlarga o'sha past tomondan ko'rsatganidik, u pastdagi ulanganlarimizda endi bolalar o'ynab uzib qo'yishibdi, lekin bu tomondagi o'sha bir qatorga teparoqdan ulagan uzumlarimiz joyida turibdi. Ana sizlarga o'sha xuddi o'shandek qilib stilda ulangan uzumimizni sizlarga taqdim etaman. Ya'ni mana shu uzumimiz. Mana ko'karib chiroyli turibdi. O'ragan bakimiz ham mana joyida turibdi. Bu hozir mana sizlarga o'sha bir donasini qo'yib qo'ydim, o'sha ko'rsatish maqsadida. Qolganlarini plyonkalarini yitib mana shunday joylardan ochib mana plyonkamizni sekin-astalik bilan yitib tashlaymiz, qirqib tashlaymiz. Bu plyonkamiz kerak emas endi. Bakimiz ham o'zini vazifasini bajarib bo'ldi, lekin bakimiz turgani ma'qul. Mana ko'rib turibsiz ulangan joyimiz. Mana bu tepasiga baylaganimiz bu quriganligi sababi o'zi tushib ketibdi. Plyonkasi o'zi yechilib ketibdi. Bu o'sha qurigan joyi. Mana bu ulagan pindigimiz. Mana qarang qanday chiroyli holatda ko'kargan. Kattaligi ham yaxshi, ko'karish tezligi ham yaxshi. Bu ulamamiz mana shu holatda xudo xolasa kuzga cho'r bir 2 metr 3 metr yuradigan bo'lsa, o'sha kaltagini novdasini pishirib olsa, keyingi yilga xudo xolasa hosil qilsa ham bo'laveradigan uzum. Hosilini ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu plyonkasiga keladigan bo'lsak, bu plyonkamizni hali beri yechmaymiz. O'sha aytib o'tdim. Bu uzumlarimiz o'sha katta bo'lgan sari mana shu joy semiradi. Semirib mana shu plyonkamiz qisilib qoladi, rosa tortilib qoladi. Ana shunday paytda hozirgidek sekin lezva bilan sekin qirqib, asosan o'sha lezva qirqishda ham mana ulangan pindigimizni tomondan emas, bu eski tana tomonidan qirqib, plyonkani sekin yirtib olib qo'ysak bo'laveradi. Buni olib qo'yganimizdan keyin ham bu yerga o'sha quyosh nuri to'g'ridan to'g'ri tushishiga tushmasligini e'tiborga olib qo'yasizlar. Bu plyonkani ostida quyosh tegmagan joy bo'lganligi uchun quyosh kuydirib qo'yishi ham mumkin. Shuning uchun uni ham e'tiborga olib qo'yasizlar. Mana oldingi videolarimizda aytganman, tagidan hech qanday nima qo'gizmaganmiz. Hattoki mana bunday mana hozir mana yana yangi pindik bo'lib qoldi, bu pindikni ham olib tashlaymiz. Bu pindigimiz agar ko'karib ketadigan bo'lsa, bundan kelib turgan quvvatni mana bu ulamamizga emas, mana shunday o'zidan chiqib turgan pindikka berib yuborsa, buni rivojlanishi sekinlashib qoladi. Hozir mana bundan tashqari bo'lgan boshqa ulamalarimizni ham ko'rsataman sizlarga. Mana yonidan ham ulaganmiz xuddi shunday. Mana bakimiz, bu o'ragan bakimiz, mana bunimizda tepasida plyonkamiz turibdi ekan. Mana ko'kargani juda chiroyli holatda ko'karib turibdi bu yer. Bundan tashqari yana mana shu bir qatorimizga o'sha ulama ulaganmiz o'sha paytda sizlarga bir donasini o'sha pastdan qilib ko'rsatgan edim. Hozir uni ham borib ko'ramiz. Mana ikkinchi tupimizda ham ulamamiz bor. Bu ulamamiz ham mana chiroyli bo'lib ko'rinib turibdi. Mana buni ham o'suv joylari yaxshi. Mana ulangan joylari ham yaxshi. Buni ham xuddi shunday, lekin buniki mana tepasi hali qurigani yo'q. Sababi kalta bo'lgani uchun qurmadi bu. Lekin o'suv nuqtasi yaxshi. Mana bu baylangan bakimiz. Buni olib tashladim o'zim qirqib, sizlarga hozir bir donasini ko'rsatish maqsadida. Mana uzumimizga cho bo'lgan har qanday pindik olib tashlanadi. Buni aytib o'tdik. Xullas, mana uzumimiz ko'kardi. Bu iskana payvandimizdan ko'ra yashil novdali payvandimiz nihoyatda ketish jarayoni yaxshi bo'lganligi uchun sizlarga tavsiya qilamiz mana shunday yashil novdani ulashlaringizni. Hozircha endi aziz obunachilarimiz biz qo'ldan kelgancha sizlarga bergan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat. Videolarimiz albatta ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.